Hammaga assalomu alaykum. Bugun bizlar Aternosda server ochamiz. Nimaga desanglar, anarxiya server ochamiz. Mendek qilinglar faqat. Mendek qilsanglar yaxshi bo'ladi. Hozir ko'rsataman. 0 dan anarxiya server ochishni o'rgataman. Ragnar qilib. Mana serverimizda bo'ladi. Create deb o'zlaringiz nom berib olasizlar serverlaringizga. Bu server anarxiya bo'ladi. Chatga yozinglar. Videodan pastdagi chatga yozinglar. Yana qanaqa server bo'lsin. Pluginga o'tamiz. Men hozir yuklab qo'yganman. ZenPC kerak. ZenPC bilan mana unday kerak. Core bir plugin bor edi, o'sha kerak. Hozir ko'rsataman. Nom bilan bir olasizlar, lekin uncha esimda yo'q. Shuning uchun ham boshlaymiz. Qachon aynaladi bu plugin? Plugin. Aternos qotadi bolalar, keyin ahamiyat bermaysizlar. Hozir bola nimagadir ham ishlamayapti. Hozir boshqatdan kirib chiqaman. Parkur lekin ocha olmayman. Mana Skywars lekin ocha olmayman. Faqat BoxPP, anarxiya, survival, Oneblock va boshqa serverlarni ocha olaman, lekin qiyin serverni ocha olmayman. Sal osonroq server bo'ladiganlarni ocha olaman. Menda qotyapti, shuning uchun ham pluginga kiramiz. Plugindan Multicore degan plugin bor mana. Multicore degan plugin mana shu. Buni monetida yashil bo'lib turadi. Agar bor bo'lsa, men monetadan yuklab qo'yibman. Bitta orqaga o'tdik. Bu yashil bo'lib turadi. Mana. Agar sizlarda yashil bo'lib tursa, shuni yuklanglar. Agar bo'lmasa, versiyalardan bo'ladi. Versiyalaringizdan. Yana qanaqasi bor? ZenPC ga qo'shish kerak. ZenPC siz bo'lmaydi. ZenPC xohlagan versiya bo'laveradi. Manetdan boshlab, Tor 2 dan boshlab tab o'rnatilgan. Tabda ham qilishni o'rgataman, Skyboard qilishni ham o'rgataman. Chekada monet chuna chiqib turadigan. Lekin men uni o'zim yaratib olganman. Yana WordPressga kiramiz. WordPressga kirib Files degan joyga o'tamiz. Mana nima kirib ketyapti bu? Opti degan joyga kiramiz. Bu Filesni bosib olibman. Zip. Fayllarga o'tib olasizlar-da. Shu yerdan keyin o'yinlaringga mos kartani yuklab olasizlar. Bu yerdan hozir qaysi hub kerak menga bitta yaxshiroq hub kerak. Mana. Mana shu ham yaxshi hub. O'yin ichiga kirib hali ancha narsa bor. Bo'ldi, Word yuklandi. Endi serverga restart beramiz. Nusxalarimizda va sizlarda Bedrock bo'lsa bo'lmaydi, bu faqat Javaga. Men Javada qilyapman. Ultrani bosamiz. Va chiqib bitta Word ZenPC qo'yib yaratib olamiz. Kirib oldik. Mana. Qurganimizdan keyin bu yerga IP adresni qo'yamiz va anatiramiz va refreshni beramiz. Turibdi mana. Ping turibdi. Yonyapti-da chunki. Yonadi. Artigrafni o'chirib tashlaganman. Artigraf bo'lmaydi. Musur.
Mana yüklanyapti. Ekonomi va versiyon hammasi yüklanyapti. Sizlarga ham pluginlarni hammasini nomlarini ko'rsataman. Yondi. Serverimiz yondi. Bola Kraket yo'qmi? Bola, agar shuni esdan chiqib ketmasin desanglar, mana bu yerga kirib, optimizatsiyaga kirib, bu yerdan mana bu yerdan Kraketni yoqib qo'yasizlar. Kraket yoniq bo'lmasa kirolmaysizlar serverga. Launcherdagilar. Shuningdek, yana kiramiz. Yo'q, shunaqa bo'lib qolishi mumkin. Ternos yaxshi ishlamaydi. Kraket yondi. Yoniq ekan. Yondi. Endi restart beramiz serverga. Restart beramizda qaytadan kutamiz. Start bo'lyapti. Endi kutamiz. Via versiyon yuk beramiz. Mana bu yerda chiqayotgan nomlari o'sha plugin. Via versiyon. Bitta ham xato yo'q. Nima lag bo'lib qopti? Via versiyon bilan ikkitasini yuklab olganman. Men yuklab olganman. Multiversiyonni shularni yuklaysizlarda. Lekin nima bo'lsin boshqacharoq. Bu serverimiz yondi. Ternosga kirgan shunaqa ko'tarib bo'ldi, endi ishlayapti. Buni beraveramizda va serverga kiramiz. Serverga kirib, birinchi o'rinda shu yerda paydo bo'lyapmiz. Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Menda nima yo'q ekan, olib beraveraman. Bu video ikkinchi qismi ham bor. Ko'rasizlar. Aytaman. Konsolaga kiramiz. Op qilamizda, nick yozamiz. Op qilamiz hozir. Mana bu yerdan buni bosib op qilamizda. Op server operator bo'ldi. Ranklarni ham o'rgataman. Ranklarga bor. Bularni qanday yo'q qilamiz desanglar, mana unda qani, nima edi? Shunaqalar menda qotyapti-da. Shunaqalar qanday yo'qotamiz desanglar, o'rnataman. Ko'rsataman. Kill al deysizlarda. Endi ishlamayapti kill. Kill. Bolam endi chiqmadi. Chiqmagani uchun bular keyinroq qilaveramiz. Shuningdek, hozir bu yerdan birinchi naraqa borib, monetga borib set qo'yishimiz kerak. Set spawn. Ana shu yerda spawn bo'laveradi. Endi bu yerga anarxiya qo'yishni o'rgataman. Anarxiya birinchi o'rinda anarxiyani bilamiz, qilamiz. ZNPC create bir player bizda rangli qilamiz. Anarxiya oldimda ZNPC toggle
Ulug. Endi bu bizga qaraydi. Karate nomi anarxiya. Anarxiya bo'ladi. Keyin bola anarxiya. Bo'ldi. ZNPC. ZNPC emas, keyin ZNPC nima? Karate. Anarxiya. Normal deymizda. Normal qilib anarxiyani yaratib olamiz. Menga qarang, server sal qotadi. Lekin ishlaveradi playerlar. Bular qotib qoladi lekin. Ishlaydi, yashil chiqadi pastda. Chiqadi. Komplekti. Bo'ldi-yu. Ingliz tiliga tushunmayman uncha. Activision 1 ad konsole bola buni keyin quramiz. Hozir serverda o'chirib yoqamiz. Serverga kiramiz, unda o'xshamashi mumkin. Oq qo'ysa chiqib ketadi-da. Shuning uchun ham anarxiya serverni qo'yamiz. Pluginga kir va bu yerdan nima kerak bo'ladi? Serverda stop beramiz. Word yuklash kerak anarxiyaga. Mini.com to'liq ochilsa shu serverda o'ynaveringlar. Start password me. Bola start password me. Stop. Bo'ldi, endi Word'ga kiramiz. Va server yana bir marta kiramiz. Server yoniq deyapti, undoq bo'lmaydi deyapti. Anarxiya mana. Anarxiya chiqdi. Zip qilamizda, o'zimga fayl yuklab olaman. Bunga kirib fayllarim va anarxiya faylini yuklab olamiz. Sizlarda anarxiya fayli bo'lsa, zip yuklab olinglar. TTP anarxiya birda yuklaymiz. Yuklanishi kerak. Pastga ketadi. Keyin serverga start beramizda va anarxiyaga TP qilamizda va
ZenPC'ga ulaymiz va bossak anarxiyaga olib kirib ketadi o'zi. Kimga server kerak bo'lsa arzon narxda ochib beraman, pulli bo'lsa ham ochaveraman. Lekin u serverni akis qilish kerak menga. Mana akis bilan uni pastda odamcha o'tiribdi-yu, qulflangan. Akis debdi. O'sha bilan meni akis qilsa, men qilib beraman, tagidan yozsin. Kutamiz endi, bu qachon yuklanadi? Bugungi video anarxiya Word'ni yuklash edi. Ikkinchi video anarxiyani minion qilish va tab qilish va skateboard qilish. Biz ulab nima qilib qo'yaylik? Va anarxiyam ulandi va serverga bo'limiga bosib start beramiz. Start berganimizdan keyin kutamiz. Serverimiz yondi, endi yana qaytib kiramiz. Va mana serverga kirdik. Va bu yerdan MVTP anarxiya. ZenPC aktivite saat 1 alt konsole MVTP player anarxiya to'ne chiqdi. Lekin buni bosib bo'lmayapti. Shuning uchun buni Puppy download player Puppy reload endi buni bossa nima bo'ladi? Anarxiya. Nimagadir error chiqyapti. Sizlarda error chiqmasligi kerak. Mendan shunday bo'lyapti. Men internetim yaxshi emas. Shuning uchun ham UNICEF deb lag. Lekin boya yashin tortdilar. Men boya qizil buyoq ko'kini tortib qo'yibman. Shunga lag beryapti. Bu mendaqa xuddi shunday qilsalaring zo'r bo'ladi. Sizlar bilan Java server bo'ldi. Hammaga xayr. Video tugadi.